Dunyoda vaqtsiz yashaydigan yagona joy bor. U Norvegiyaning shimolidagi Sommeroy orolida joylashgan. Bu joy ko'pchilikka notanish, lekin go'zalligi hayratlanarli. Bu yerda 24 soatlik an'anaviy vaqt yo'q. Ko'p aholilar soatlarni qo'llaridan yechib, orolga olib kiradigan ko'prikka ilib qo'yishgan. Bu vaqtni unutish ramzidir. Agar yozda bu orolga tashrif buyursangiz, 69 kun davomida quyosh botmasligini ko'rasiz. Qishda esa 70 kundan ortiq tun bo'ladi. Yozning yorqin kunlaridan to'liq bahramand bo'lish uchun hukumat maktab yoki do'konlarni qat'iy jadval asosida ishlashga majbur qilmaydi. Shuning uchun bu joyni vaqtsiz makon deb atashadi. Kechqurun soat 3 yoki 2 bo'lsa ham odamlarning futbol o'ynayotganini, hovlidan o't o'rayotganini yoki yoshlarning daryoda cho'milayotganini ko'rishingiz mumkin. Noyabrdan fevralgacha esa har safar tashqariga chiqsangiz, osmonni yoritib raqsga tushayotgan shimoliy chiroqlarni tomosha qilasiz. Go'yo dunyoning oxirida ertaklar olamiga kirib qolganingizdek. Shu sababli Sommeroy eng go'zal aura oroli. Bu yerda hech kim sizni shoshiltirmaydi, chunki ertalab soat nechida degan tushuncha yo'q. Bu yerda hammasi sizning kayfiyatingizga bog'liq. Ovqatlanish ham, uxlash ham. Shunday joy sizni o'ziga jalb qilmasligi qiyin, to'g'rimi? Endi savol, shu yerda yashagan bo'larmidingiz? Agar ha bo'lsa, kommentariyada bitta o'lovchi emojisini qoldirib keting va Luminex kanaliga obuna bo'ling.